Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. 7 ot kuchli motoblogimizga serka ulangan varianti, 7 ot kuchli motoblogimizga chizil ulangan varianti, 7 ot kuchli motoblogimizga akalar ko'rib turganingizdek universal plug ulangan holati, 60-70 agatlanichiga tushib, agatni ham o'voradigan holati. Xo'p, 7 ot kuchli motoblogimizga katta qilib ishlangan chizili 60-70 ikkita agatni ichiga tushib, bemalol kultivatsiya qilsa bo'ladi. Ichkariga olsalaring 60, tashqari tursa 70. 60-70 agatni ichini ham chizil qiladi, ham agat ham oladi. Xo'p, bitta agatni ichiga tushsa ulkan manga, lekin baland bo'lib ketsa ham deganlar uchun bitta agatni ichiga tushadi. Balonlarda ikkalasini tashidan tashigacha razmeri akala 26 sm bo'ladi. Bu degani 50-60-70 agatlarga bemalol tushib beradi. Undan tashqari oldi chopib ketsa, orqasi agatini ham sirra zo'b ketadi. Xo'p, bu tomonda mana 7 ot kuchli motoblogimizga arava ulab qo'yilgan holati, uyingizda bemalol 500-600 kg chukingizni bemalol toshingiz, quvvat tomonlama juda ham baqvat bo'lgan 7 ot kuchli motoblogimizda turibdi. Listlari men ko'rishlarimga polnisi kontrollerda listi, ichida suv tursa ham oqib ketmaydigan darajada bitta ham teshigi yo'q. Sifatlari juda ham zo'r. Hamda taglarini ham bitta ko'raman deganlarga polnisi mana akalar ko'rishlarimga taglariga ham profillarni qo'yib, balonlarini tishli balonlardan qilib olib chiqib qo'yganmiz. Xo'p, undan tashqari 7 ot kuchli motoblogimizga katta qilib karser sistemasini ulaganimiz. Xo'p, bochkasi, bochkadan tashqari karser, karserdan tashqari shilang, pirsep hamda eng baquvvat bo'lgan motobloglar ichida eng zo'ri, eng sifatlisi texa motoblogiga hamma agregatlarimiz yetib keldi. Kimda-kim mana shunaqa agregatlarini yokida motoblogni komplekt holda agregatlari bilan xarid qilaman deydiganlar bo'lsa, hozir hammasini birma-bir narxnavolarini sizlarga tanishtirib o'taman. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastida nomerlarimizni qoldirib ketyapmiz, bemalol telefon qilib agroservis do'konlariga kelib xarid qilishinglar mumkin. Keyin videoni boshida yana bitta narsa kelar, hozir tanishtirib o'tadigan agregatlarimni arzonroq narxlarda xarid qila olaylik deganlar shu videoga bitta laykni bosib turib, akalar pastda obuna tugmasi, obuna tugmasini bitta bosib qo'yib keladigan bo'lsalaring, kelganlaringda narxlarini maksimal darajada tushirib arzon narxlarda qilib beramiz. Chunki layk bilan obuna tugmasini bosib bizni qo'llab quvvatlab turganlaring uchun. Bo'lmasa bir boshdan boshladik. Birinchi bo'lib motoblogimiz yengil tanishtirib qo'yaman. 7 ot kuchli texa motoblog ekan. Motobloglar ichida eng zo'ri, aytib o'tganimda eng sifatlisini, yaxshisini olaman deganlarga har doim texa motobloglarni maslahat beramiz. Ishlatib yurganlar ham va motoblog olishga xo'p harakat qilib yurganlar ham ko'pchilik biladi, o'zi texa motobloglari motobloglar ichida prostada eng zo'ri bo'lib keladi akalar. Sifatlari Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan. Bu degani akalar sifatdan vashi gap bo'lishi mumkin emas. Sifatlariga 1 yildan garantiyalarni yozib pechatlarigacha bosib beramiz. Keyin yana undan tashqari 7 ot kuchli motoblogimiz ichida balon tomonlama ham eng kattasi texa motoblogida. Chunki akalar balonlari ham to'rizgo akalar, shuningiz ham bitta e'tibor beradigan joyi. Xo'p, yoqilg'i turi akalar benzin, benzin baklarini ko'rishinglar mumkin 3 litrli bo'ladi. Soatiga yarim litrdan benzinni quyib beyasizlar. Yarim soat sizlarga yarim litr benzin bilan 1 soat ishlab beraveradi sizlarga. Xo'p, yurishlari zavodni orqali yarimta tortganlaringda zavodet oladi. Narxlari ham juda ham hamyon bo'lib, komplektdagilar ko'rishinglar mumkin 7 ot kuchli motoblog, 7 ot kuchli motoblogdan tashqari 3 qatordan 6 qator frezalarigacha 100% beriladi. Narxi 4 million so'mga beramiz. Agar shu videoga bitta laykni bosib turib, pastda obuna tugmasi bor, obuna tugmasini bosib qo'yadigan bo'lsalaring, kelganlaringda bitta mana bunaqa dori apparati prostada bera olamiz akalar. Ko'rib turgan dori apparatini prostada tekinga bera olasiz. Sharti juda hozir ham layk bosmagan bo'lsangiz bitta laykni bosing va obuna tugmasini bosing. Motoblog olgani kelganingizda 4 million so'mga shuna motoblogni sotib olasiz va hozir ko'rsatib o'tgan dori apparatini prostadagi tekinga xarid qilib olasiz. Endi agregatlarini tanishtirishni boshladik. Xo'p, motoblogimiz uchun urug' ekadigan asosan dori solish uchun mo'ljallangan selkalarimiz yetib keldi. 60-70-52 ekilgan ekinlarning ichiga shuna tushadi, bemalol ekinni tagiga dorilarni solib berish vazifasini bajaradi. Bu yerda razmerlari bor ekanlar, 50-60 kengayib, torayib razmerga o'zgaradi. Hamda ichida bunkerlari ham juda ham katta, 15 litrli bunkerlari bilan jihozlangan. Taglarida mana bu yerda bunkerni ochadiganlari bor, tortchalari mana bunkerlari ochiladi va bu yerdan dori tushib va avtomatik urug'ni hamda dorini solib ketish vazifasini bajaradi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, bu selkamiz narxi 120 $. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilib, buni ham bemalol xarid qiladigan joyi. Xo'p, undan tashqari addenni chizil sotib olaman ukam, 50-60-70 agatni ichiga tushadigan deganlar uchun ko'rib turganinglarda 7 ot kuchli motoblogimizga chizillarimiz kelgan. Buni ham bu yerda legirovkalari bor, jeti kengaytirib, toraytirib, razmerga o'zgartirib ishlatsalaring bo'ladi. Keng tor razmerga o'zgaradi,
bitta agat 50, 60, 70 agatlarda ichiga bemalol tushib beradi. Bu chizilimizning narxi 600 ming so'm. Kimga qiziq bo'lsa, buni ham addenni sotib olishinglar mumkin. Xo'p, ukam bizga pulik kerak, pulikda ham puliga bo'lsin deganlar uchun. Xo'p. Pulikda puliga yarashasi bor akalar. Bu pulikimiz ham agat oladi akalar, ham pulik qiladi, hamda akalar balonni iziga ham beda ko'ringlar akalar. Balonni iziga ham shunday o'tolaveradigan joy. Palasimiz shogirdlarimiz yaxshi somapti akalar. Palasdan chotchi qilib joylab beramiz. Bitta olsalaring balon dizini ham bemalol agatlarini olib ketaveradi akalar. Bu pulik sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, puligimizning narxi 600 ming so'm. Faqatgina bu puligimizning soni sal kamroq kelgan akalar. Qiziqqanlar tez-tez xarid qilaveradigan joy. Xo'p, ukam bizga seriozni chizildan ko'rsatgan deganlar uchun 7 ot, 15 ot, 17 hamda undan katta matabloylar uchun ham bemalol tushaveradigan 60, 70, 80 agatni ham o'ylamasdan chizilini qilib agatini oladigan katta qilib ishlangan chizillarimiz oldida g'ildiraklar bilan. Bu Madain O'zbekiston akalar, o'zimiz ishlab chiqaramiz buni. Xo'p, chizilni orqa tomoni mana tashqari tomonda tursa 70 agatni chizilini qiladi va 70 agatga tushadi. Ichkariga olib beradigan bo'lsalar, 60, ikkala tomon ichkarida bo'lsa 60, tashqarida bo'lsa 70 agatlar kultuvatsiya qilib chizil qilib beradi hamda agatini ham olib tashlaydi akalar. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1 million so'm, ozmos kami ham bor, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Xo'p, ukam bizga ekin baland bo'ladi, chisnoy qilamiz, piyoz qilamiz va balandroq ekin qilamiz, qalampir. Shunga bitta agatichiga tushsa, mana bunaqa ikkita agatga tushadigan bo'lsa, reduktor tepib olyapti ukam deganlar uchun bitta agatga akalar 50, 60, 70 agatni bitta agatni o'rtasiga tushib turib chopiq qilib beradigan mana bunaqa temir balonlarimiz ham yetib kelgan. Balonni tashqarisida ikkala balonni tashqarisini hisoblaydigan bo'lsalaring 26 cm balonni tashqarisidan ikkinchi balonni tashqari tomonigacha. Bu degani 26 razmerda bo'layapti 50, 60, 70 agatlar uchun. Shuni o'lchasalaring ham eng to'g'ri ham 28 cm. Bu degani birga bir tushib beradi degani. Xo'p, orqa tomonida agati, oldi tomoni tortib ketish vazifasida orqa tomoni agatini olib ketadi. Bu agatni o'rniga bitta chizilidan ham qo'shib oladigan bo'lsalaring, kichkina chizilchadan. Birinchi chizilini olasizlar, orqasiga agatini qo'yib shaqillab tortib turadigan joy akalar. Xo'p, temir balonimizni jupi ikkalasi akalar 600 ming so'mga bera olamiz. Agati bo'ladigan bo'lsa 100 mingdan 200 ming so'mgacha agatlarimiz ham bor. Xo'p, endi ukam peshkom yurmaymizki, shunchalik legendarni matabloyni olganimizdan keyin bironta narsani minib yursa yaxshi deganlar uchun akalar matablogimizga telechkalarimiz ham yetib kelgan. 7-6 kishilik original matablogimizga telechka ulab qo'yganmiz. Oldingi partiyalarda ko'rganlaringdek, mana bunaqa taxta bo'lardi. Ayatay, bu tez chirib, sinib ketib qolmasligini oldini olgan holda sizlarga akalar mana bunaqa qalin qilib setkalar to'shab qo'yganmiz. Ayoqlaring loypoy bo'ladi bo'lsa, mana bunaqa qilsalaring loyni ham tozalab tashlaydigan joy. Bittada ikkita quyon turadigan mashu bo'ladi akalar. Xo'p, o'tiradigan joylari akalar taxtadan qilingan. Xo'p, yonlari polnisli kontrer listlardan akalar. Xo'p, ichiga suv quysalaringiz akalar bir tomchi suv oqmaydi. Chunki akalar hech qanday teshik-peshigi yo'q. Bu degani ham araba biznesi, ham baliq biznesini o'raladigan joy. Chunki ichiga baliq-maliq tashlab qo'ysalaringiz, baliq ham katta bo'ladi. Sekin soqqan qolaverasizlar. Xo'p, prinsipimiz tayga keladigan bo'lsak, polnisli kontrer listlardan profillarigacha, hattoki armaturalarni, qalin qilib armaturalarni qo'yib tashlaganmiz. Xo'p, undan tashqari balonlarga e'tibor bermasalaring bo'lmaydi akalar. Tishli balonlardan qo'yilgan sifatlari juda ham zo'r. Xo'p, hamda dishlalariga ham alohida e'tibor berish kerak. Hozir ko'targanimda aylanishini hisobi dishlarga qo'yilgan. Chunki baske balandga o'nqir-cho'nqir joyga tushganlarda yet mortiy bo'lib aylanmaydigan bo'ladigan bo'lsa, dishlarni uzib oladi. Shunga akalar mana shunday aylanadigan qilib qo'yganmiz. Xullas akalar, bu baliq boqish uchun ham ko'chada yuklarini tosh uchun ham mo'ljallangan prinsipimiz narxi 1 800 000 so'm. Soni cheklanmagan miqdorda bor, narxini ham maksimal darajada yana ham tushib beramiz. Faqatgina akalar beta like bosib, obuna tugmasini bosib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi. Xo'p, endi akalar oxirgi komplektatsiyamiz. Bu komplektatsiyamiz birinchi bo'lib narxini aytaman, keyin tanishtiraman. Narxi akalar buniki 900 dollar. 900 dollarga nima olyapsizlar? Xo'p, orqasida turgan karcheri, 30 metr shlankasi, undan tashqari bochkasi, bochkadan tashqari arava, aravadan tashqari 7-6 kishilik matablok, undan tashqari akalar frezalar. Hozir sanab o'tgan hamma narsasini akalar atiga 900 dollar. Albatta buni ham kami bor akalar. Agroservis do'konida hamma narsani kelishsa bo'ladi va kamini ham qilib beramiz. Xo'p, narxi 900 dollar, 7-6 kishilik matablok, orqada turgan arava, undan tashqari bochka, karcher, shlanka, pistolet, hamma narsasi berilgan. Bu komplektatsiyani olgandan keyin ukam nima qilamiz, uyimizga ko'rgazma qilib qo'yamizmi deganlar uchun bu komplektatsiyamiz asosan bog'larda ichida, ekinlarda ichida dori sechish uchun mo'ljallangan.
Xo'p, uzum bog'ingiz bo'ladimi, olma bog'ingiz bo'ladimi, endi katta traktor chaqirib, kutib unga soqani sanab berib yuboradigan joy emas akalar. O'zingizda bo'ladi, $900 bitta xarid qilasiz. Bir yilda 5 martami, 10 martami ekiningizni doraladigan bo'lsangiz, hammasi shunday bo'lib turib, o'zingiz doralasangiz bo'ladi. Orqasidagi karser sistemasiga addenni motorlari bilan jihozlangan. Bu ham motoblogimizning motori bilan bir xil quvvatda 7-6 kishilik bo'ladi. Buni o'zini yarim litr soatiga rasxoti bor. Zavod qilib qo'yasizlar. Cherez remi orqali karterni bosim orqali suvni yig'ib shlangiga to'plab otib beradi dorilaringni. 30 metr shlangi orqali komplektda bor. 30 metr shlangi. Xohlasalaring shu 30 metrda 50, 60, 70 metrgacha addenni shlangi olib yana qo'shib olsalaring bo'ladi. Orqada ukam bir kishi bitta o'zi zerikib dori sechib ketarganda deganlar uchun akalar uni yechimi bor. Bu hozir shlangimiz bitta liniyaga ulangan. Yana bitta liniya ulasalaring, bu degani ikkita odam 60-70 metr joyiga orqada bemalol dorini sechib ketadi. Bitta odam endi zerikib qoladigan joy emas akalar. Xo'p, keyin bochkani ukam chelaklab o'tiramizmi to'ldirish uchun deganlar uchun akalar, bu haqiqiy karter bo'ladi. Chunki bochkani ham o'zi suv bilan to'ldira olish xususiyati bor akalar. Kelganlarni ularni ham ko'rsatib, ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xo'p, aytib o'tganimdek akalar, qatdan qanday motoblok olishni o'ylanib o'tirganlar bo'lsa, akalar, eng zo'r motobloklar, eng yaxshi motobloklar har doim TX motobloklari bo'ladi. Chunki TX motobloklarni olib, ishlatib ko'rganlar sifatini bilasizlar akalar. Kommentga yozinglar, TX motoblogini bitta akalar Bangladeshlar akalar ko'rsin, yangi olaman deb motoblok olaman deb yurganlar bitta bilsin TX motoblogini sifatini akalar. Kimga TX motoblogi qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastida nomerlar qoldiryapmiz. Bemalol kesalaring, mana mana shunaqa qilib ustakalarimiz sizlar kelishlarga tayyor turadi. Shuni holatda yog'ini qo'yib, tekshirib, ishlatib qo'lingizga beradi. O'zingiz ham bir qator ishlatib, tekshirib, minib, yaxshilab jiyagini ezib, tekshirib, keyin mashinangizni yuklab, keyin pul sanab beradigan joyi bu Agro servis do'koni bo'ladi. Boshqa turdagi 7, 15, 9 barcha turdagi motobloklarimiz bor va motobloklar uchun akalar Agro servis do'konini chekirmasak bo'lmaydi. Barcha turdagi undan tashqari zapchaslari ham bor akalar. Xo'p, xohlaganlarga mana bunaqa gusenitsa apparatlari, balonli variantlari, xohlaganlarga akalar gusenitsa variantlari, oddiy variantlari. Xo'p, salarishni motobloklar 17 ot kuchli, 15 ot kuchli motobloklar, avtomat garovkali 7 ot kuchli motobloklar, ruchnoy motobloklar, TX motobloklarni mana bu padelka variantlari ham bor, shuningizga aldanib qolmanglar. Original varianti 4 million so'm, prostoy 3 million 500 so'm bo'ladi akalar. Undan tashqari zubur motobloklar akalar, xullas bizning do'konimizda topa olmaydigan narsani o'zi yo'q. Hamma instrumentdan 100% bor. Bizning do'konimizda o'qtarib yurib topa olmagan narsangizni 100% topib olib kelib beramiz. Undan muammo yo'q. Ekrandagi nomerga shuna telefon qiling, o'zingizga xohlagan turdagi motobloklarni yoki instrumentni bemalol xarid qiladigan joy. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin akalar. Xo'sh mana akalar, ko'rishinglar mumkin. Haydashini ko'ryapsizmi? Juda ham zo'r mana. Mana yana tosh. Ko'ringlar akalar mana. Umuman akalar, pichog'iga ziyon yetmaydi. Kimdan-kim mana shunaqa original TX motobloklarni xarid qilmoqchi bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiryapmiz. Bemalol telefon qiling. Agro servis do'konlarida